Aziz opajonlar, go'zal singillarimiz, ayni hozirgi trendga chiqqan, yangi chiqqan ko'ylagimizni sizlarga скидка narxida ko'rsatib bermoqchiman, opalar. Ko'ryapsizlar, shunaqa комбинированный tikilgan, orqalari ham juda ham необычный, shunaqa belmandodan zo'r ko'ylaklarimiz keldi. Narxi 199 ming, razmer 48 58, mani ustimdagi razmeri 48 razmer, opalar. Shundoq kiyasiz, yo'l to'g'irmi, yig'imi, o'tbetdagi kiyib ketaverasizlar. Ketdik, opalar, yaqinroqdan ko'rsatamiz. Ko'ryapsizlar, mana shunaqa har xil расцветка larda tikilgan. Orqalari shunaqa необычный bo'lgan, mana shunaqa камерный zo'r ko'ylaklarimiz keldi. Materiali турецкий belmando, hozirgi eng трендовый materiallar bilan комбинированный qilingan. Narxi 199 ming, razmer 48 58, opalar. Shunaqa juda ham chiroyli chiroyli fasonda, расцветка da tikilgan. Endi mana bu изумруд расцветка ga bitta qarab qo'yinglar. Chiroyli бежевый bilan комбинированный qilingan asal.